Bugun sizlarga Star One magazinida sotiladigan mahsulotlarni ko'rsataman. Bu joyni professionallar bekorga tanlamasligini tushunasiz. Assalomu alaykum. Men Blok Питания man. Barqaror kuchlanish va xavfsiz ishlashni ta'minlayman. Qurilmalaringiz uchun ishonchli quvvat manbaiman. Men payvandlash uskunasiman. Tez qiziyman, aniq ishlayman. Mikrosxema kuyib ketmaydi, ish chiroyli chiqadi. Usta qo'lida men bo'lsam, natijasi ajoyib, ishonaver. Men payvandlash uchun simman, tez eriyman, joyiga chiroyli yopishaman. Uzilib ketish yo'q. Toza ish bugun mendan boshlanadi. Ko'ryapsanmi, menda qancha buragichlar bor? Uyda bitta bo'lsa, qo'shnidan so'rab yurmaysan. Mayda ta'mir ham, jiddiy ish ham, hammasiga tayyorman. Men UPS akkumulyatorman. Tok o'chsa ham ish to'xtamaydi. Kompyuter, modem, kamera, men hammasini himoya qilaman. Tinch ishlashni xohlasang, men kerakman. Men litiy ion akkumulyatorman. Quvvatni uzoq ushlab turaman. O'tirib qolish yo'q, ishing yarim yo'lda to'xtamaydi. Ishonchli quvvat kerak bo'lsa, men tanlov aniq. Men pinsetman. Ko'z ko'rmaydigan detalni ushlayman. Qo'ling titrasa ham mayli, ishni aniq qilaman. Elektronika mayda, lekin xato katta bo'lmasin. Meni кусачка deyishadi. Simni toza, aniq kesaman. Ezmayman, sindirmayman. Elektronika mayda bo'lsa ham ish madaniyat bilan bo'lishi kerak. Orqamda ko'rib turganingizdek, mening do'stlarim juda ko'p. Qanday asbob kerak bo'lsa, kelavering. Star One do'konida hammasi bor.